Ramazan yazmaları 5. bab Roza tutuş, özünü tutqanlıq 5. bölüm Roza, ruhның gızalanışı Davamı Allah sizlarga asanlıqni xalaydı. Qurbatinglar yetmaydigan ishqa taklif qilmaydi. Bu cümle ibadetler maqsadining Allah'ның bandalariga bo'lgan shafqati va marhamati ekanligini bayon qilmoqda. Bu oyatda bayon qilingan haqiqatni uslubullah deb atsak bo'ladi. Bu muddani amalga oshirganda buni imkon bor eng oson va qulay bo'lgan shaklda ado qilishni ko'rsatadi. Taklifning kulpiti uni ado qilganda o'ng'ay bo'lishni taqozo qiladi. Lekin ko'rsatmadan halqımaslik, suiiste'mol qilmaslik lozim. Qur'onda prinsip va sabablar biriga zid shaklda emas, balki biriga beqingan omillar sifatida bayon qilinadi. Insonning baxt saodati uchun belgilamalar, tuzumlar qo'yiladi, ta'limotlar beriladi. Shundaqdimi bular belgilangan vaqtda insonning insonligi nazardan saqit qilinmaydi. Ya'ni insonni amalga oshirish mumkin bo'lmaydigan ishqa emas, aksicha mumkin va muvofiq bo'lgan ishqa taklif qiladi. Insondan talab qilingan faqat shukr va ulug'lash. Sizlarni hidoyat qilganligiga Allohni ulug'lashinglarni, ya'ni uning in'omlariga shukr qilishinglarni xohlaydi. Shukr qilish va ulug'lash uchun Allohning buyukligini sha'niga loyiq shaklda taqdirlash lozim. Buning mumkin bo'ladigan va eng oson bo'lgan yo'li bandaning Alloh oldida o'zining ojiz va Allohga muhtoj ekanligini e'tirof qilish bo'lib, bandaning ojizligini e'tirof qilishining eng yaxshi namoyandasi duo. Nazil bo'lishga boshlagan kechini 1000 oydan afzal qilgan. U kechini o'z ichiga olgan Ramazonga barliq ulug'liq va barkat ato qilgan Qur'on vahiy ilib kelgan xush bishorat. Mening bandalarim sendan men to'g'riliq so'rasa, ya'ni ularga aytqinki, men haqiqatan ularga yaqinman. Ya'ni ularning ahvolini bilib turman. Manga duo qilsa, men duo qilg'uchining duosini ijobat qilaman. Ular to'g'ri yo'l tepish uchun mening da'vatimni qabul qilsin va manga iymon etsin. Ya'ni hamisha iymon bilan bo'lsin. Baqara surasi 186-oyat. Bu insonning yelikigacha ta'sir qiladigan xush bishoratlik xitob oldida kishining qalbi xushalliqdan titramasligi mumkinmi? Mushundoq buyuk va abadiy haqiqatni bu oddiy va ommabop tilda bayon qilish faqat ilohiy kalomga xos bir alaydilik bo'lsa kerak. Mening bandalarim sendan men to'g'riliq so'rsa, ularga aytqinki, men haqiqatan ularga yaqinman. Ya'ni ularning ahvolini bilib turaman. Allohdan savol so'rash, Alloh haqida savol so'rash uning qiziqishini moyil qiladi. Bir kishining qiziqishi va ko'ngli nimada bo'lsa, uning dardimi shu bo'ladi. Bir kishining dardi nim bo'lsa, fikri, asyadi shuningda bo'ladi. Qiziqish va ko'ngil bo'lishni Allohga qartish, ya'ni kishi g'amining Allah bo'lishi, mandaqcha aytsak, u bir zikr bo'ladi. Zikr unutib qolgan bir haqiqatni aslash, ustini to'pi basqan bir haqiqatning ustidagi changni elib etish. Ko'ngil darisining pardasini qayrish deganlik bo'ladi. Buning eng yaxshi ifodasi duo. Manga duo qilsa, men duo qilg'uchining duosini ijobat qilaman. Duo o'zini to'niganlar qiladigan bir amal. Chunki o'zini bildiganlar o'zining ojizligini biladi. Haddidan oshmaydi. Haddini bilganlar Allohning chek-chegiriga mahkum emasligini,
cheksiz qudrat egisi ekanligini biladi. Dua mana bu tonishning tildagi iqrori. Dua insonning o'ziga yetarlik emasligini Alloh oldida e'tirof qilish bo'lib, Rasulullohning ifodasi bilan aytganda, dua ibodatning meg'izi, yeliki. Namoz ma'nosini bildiradigan salatning yana bir ma'nosi dua. Ya'ni namoz duoning harakatga aylangan shakli. Şuna Qur'onning kirish so'zi bo'lgan Fatiha surasi mukammal bir hidoyat duosi. Dua bağaq bo'lib, banda Allohga avatgan bir bağaq. Bu yerda shu ro'shan holda bayon qilinmoqda. Agar banda bağaqni qoidaga munosib holda avatsa, Alloh bandining bağqiga ijobat qiladi. Ro'za kechalarda ayollaringlarga yaqinchilik qilish sizlarga halol qilindi. Ular sizlar uchun kiyimdir. Ya'ni ular sizlarga aralashib yashaydi va kiyim badanga yepishgandek yepishidi. Sizlarmi ular uchun kiyimsizlar. Ya'ni sizlarmi ularga aralashib yashaysizlar va kiyim badanga yepishgandek yepsizlar. Allah o'zinglarni oldiganliqinglarni, ya'ni ro'za kechasi yaqinchilik qilganinglarni bildi. Allah tavbanglarni qabul qildi. Sizlarni afu qildi. Endi ularga, ya'ni ayollaringlarga yaqinchilik qilinglar. Allah sizlarga taqdir qilgan narsani, ya'ni farzandni talab qilinglar. Toki tongning oq yeyi qora yepiqdan ayrilganga, ya'ni tong yorilganga qadar yanglar, ichinglar. Ondan kech kirgacha ro'za tutinglar. Sizlar masjidda etikafda o'ltirgan chig'inglarda, ya'ni mayli kunduz bo'lsin, kecha bo'lsin, ularga yaqinchilik qilmanglar. Ana shular Alloh belgilagan chegirlardir. Ya'ni man'iy qilgan ishlardir. Uningga yaqinlashmanglar. Kishilarning, ya'ni harom qilgan ishlardan saqlanishlari mas'uliyat tuyg'usiga ega bo'lish uchun Allah oyatlarini ularga mushundaq bayon qiladi. Baqara surasi 187-oyat. Ular sizlar uchun kiyimdir. Sizlarmi ular uchun kiyimsizlar. Kiyim insonni chiroyli qiladi. U ayibni va kamchilikni yoshirib, insonni boshqa jonliqlardan ayirib turadigan bir sharaf libosi. Ayolmu bir-birini go'zallashtirshi, ayiblarni tugitib, yepishi, bir-biriga sharaf libosi bo'lishi kerak. Bu oyat ayolning bir-birini to'liqlagan bir butun gavdining ikki partisi ekanligining vahiy tildagi ifodasi bo'lib, ayol orasidagi munosabatning tabiatini yo'rtib bermoqda. Ayolning bir-birini himoya qilishi va bir-biriga huzur beg'ishlashi kerakligini buningdanmi yaxshi ifodalash mumkinmi? Lekin o'xshatish ifodalagan texmi cho'nqur bir haqiqat bor. Ya'ni ayolning orasida yuraklarga yepinchi qilg'idek darajada o'zaro unisi, ulfat va mehr-muhabbatning shakllanishi. Bu ro'zaning kuchini zaiflatmaydi, aksicha oshirdi. Ayol bepoyon qalb dunyosiga qarab, oila bo'yicha safarga otlanadi. Jinsiy arzuning inson fitratining bir taqozosi ekanligini va halol yo'ldan qondirishning Alloh baxsh etgan bir ne'mat deb bilish kerakligini oyatda bayon qilingan. Endi ularga, ya'ni ayollaringlarga yaqinchilik qilinglar ifodasidan bilalaymiz. Allah o'zinglarni oldiganliqinglarni, ya'ni ro'za kechasi yaqinchilik qilganinglarni bildi. Abu Muslim al-Isfahani bizdan farqli holda tahta nona kalimasining azaytish, kemaytish ma'nosini bildiradigan bir so'zdan turlanganligini bayon qilib, bu ifodaning Allah
bu haqda sizlarga ruxsat qilmasimi? Ko'ngil xo'shliqinglarni azaytishni ixtiyoriy holda qabul qildiganliklarini bildi degan ma'noni bildirdiganligini qayd qilgan. Allah o'zinglarni aldiganliklarini, ya'ni ro'za kechisi yaqinchilik qilganinglarni bildi. Bu oyatdan ma'lum bo'lganidek, dastlabda mu'minlar Madinadagi Yahudi an'anasining ta'siri sababidan ro'za kechilarida yemak-ichmak va jimani cheklagan deb o'ylab qolgan. Chunki Yahudilikda ro'za tutgan birining bularni qilishi harom edi. Yahudilar faqat iftordan iftorga og'zini ochadi. Ro'za tutgan kechinimi xuddi kunduzga o'xshash o'tkazadi. Ya'ni Isroil shariatidagi bu belgilamaning bu ummat ustidan bekor qilinish sababi shu jumlalar bilan bayon qilindi. Allah o'zinglarni aldiganliklarini, ya'ni ro'za kechisi yaqinchilik qilganinglarni bildi. Allah tövbanglarni qabul qildi. Sizlarni afv qildi. Ustinglardagi bu yukni ilib tashladi. Taki tongning oq ipi qora ipidan ayrilganga, ya'ni tong yo'rganga qadar yanglar, ichinglar, andin kech kirgicha ro'za tutinglar. Bu yerda tilga ilingan ibora labzi oq ip qora ipdan ayrilganga qadar shaklida bo'lib, oq ip bilan tong yo'rishni, qora ip orqali kech qorong'uligining ko'zda tutilganligida hech qanday bir shubha yo'q. Rasululloh buni tafsir qilib mundaq degan: Mayli Bilalning azon ovozi yoki ufuqning shundoq tik shaklda yeyilgan yo'riqi bo'lsin, sizlarni suhur yeyishdan to'xtatib qo'ymasin. Yo'riqliq mundaq, ya'ni inig'i yeyilgicha yeb ichinglar. Rasululloh ro'zaning boshlanish vaqti bo'lgan fajrni tushundirgan boshqa bir hadisni Ibn Mas'ud raziyallohu anhu naql qilgan. Mazkur hadisda tong etishga yaqin tongning iniga qarab oqargan vaqtni ro'zaning boshlanish vaqti deb tushundirgan. Sahobalar Rasulullohning bu tushuntirishini yo'riqlikning tong qorong'uligini butunlay yo'rtishi, tog'lar, jilg'alar va yo'llarni aniq farq qilg'ili bo'ladigan vaqt deb tushungan. Abu Bakr va Ali raziyallohu anhuning bomdod namozini o'qib bo'lgandan keyin suhur yeganligi haqida naqllar bor. Al-Manar sahibi bu haqdagi barliq naqllarni bayon qilgandan keyin bu haqda tövəndəki adil və mötədil bolğan qarşını o'ttirg'a qo'ygan. So'zning o'zi shu. Ro'zaning boshlanish vaqti ijtihod bilan munosabatlik bo'lib, mavjud fiqh iqimlarning hammasi qabul ko'rgan ijtihodlar bu masalada eng ehtiyotchanlik bilan muomala qilgan va taqdirga shayon qarashlardir. Dars halqalarida va xutbalarda, taratqu va kalendarlarda ko'rsatilgan imsak vaqtining, ro'zaga boshlash va bomdod namozining yaqinlashib qolganligini kishilarga bildirish maqsadini bildirganligini jamoatchilikka tushuntirish kerak. Buning maqsadi suhurga kech qolgan kishilarni suhur sunnatini ado qilish uchun uyg'otish va namozga tayyorlik qilishiga sharoit yaratib berish. Bomdod namoz vaqti chiqib ketishga 1 minut qolgan vaqtda suhur yeguchining ro'zaga muvofiq bo'ladi. Yana vaqt chiqib ketmadi deb qarab yeb ichgan kishining ro'zasi keyin vaqti o'tib ketganligi ma'lum bo'lgan taqdirdami to'g'ri bo'ladi. Lekin jinsiy munosabat masalasida texmi ehtiyotchan bo'lish zarur bo'ladi-ki, bomdod namozi vaqtida ado qilinmasin.
Əl-Mənar 2-ci cilt 184. Sizlar məsciddə etikapda o'ltirgan çığınlarda meyli gündüz bolsun yoki kecha bolsun, ularga yaqinchilik qilmanglar. Etikap kishining o'z shaxsiyatini bayqash va ichki dunyosini bino qilish uchun umridan qisqa bir zaman tilimini Allohga atab masjid yoki sajdaga o'xshash bir makonda o'tkazishni ko'rsatadi. Har etikap yerani qaytadan boshdan o'tkazish bo'lib, qalb dunyosiga qarab atlangan bu yolg'iz kishilik safarda bandini xushal qiladigan narsalarga o'rin yo'q. Rasululloh Madinada hech tark qilib baxmagan. Bir yilning etikapni qazo qilgan bir ibodat bo'lgan etikap bir ruhiy paklanish va tozalash harakati bo'lib hisoblanadi. Rasululloh payg'ambarlikdan burun chiqish qiyin bo'lgan Hiraning tik qiyalariga ichki dunyosini o'ngshash va bayqash uchun har yili chiqadi. Hijratdan keyin bu ibodatni masjidda o'tkazdi. Ramazon oyining oxirgi 10 kunida ichki dunyosiga qarab safarga atlangan Rasululloh bu odatini ömrünün oxirigacha davomlashtirgan va o'ziga ergashguchilarga bir sunnat qilib qoldirgan. Ana shular Alloh belgilagan chegirlardir, ya'ni man'iy qilgan ishlardir. Alloh belgilagan chegirlar bor. Chegirlarni banda belgilasa, banda sonichilik cheklik bo'ladi. Bu chek-chegirning yo'qligini ifodalaydi. Bir chek-chegir bo'lmasa, hech qanday chek-chegir bo'lmaydi. Alloh belgilagan chegirlarni eshish u yoqda tursin, yiqilishni aqlingizga keltirib salmang. Bu sababdan oyatda bu chegirlarning tarzga uchramasligi emas, bu chegirlarga yiqinlashmaslik talab qilinmoqda. Bularning maqsadi oyatning oxirida bayon qilinmoqda. Mas'uliyat tuyg'usiga ega bo'lish. Kishilarning harom qilingan ishlardan saqlanishlari mas'uliyat tuyg'usiga ega bo'lish uchun Alloh oyatlarni ularga shundoq bayon qiladi. Baqara surasidagi ro'za bilan munosabatlik oyat bo'limi mushundoq oxirlashadi. Ro'zaning insoniyat bilan tang dematlik bir bandilik vazifasi ekanligini bayon qilgan bo'limning dastlabki oyati bo'lgan 183 oyatdimi haqiqiy ma'noda mas'uliyat tuyg'usi shaklda tushunishimiz zarur bo'lgan taqvoni ko'rsatgan edi. Buningdan ibodatlarning maqsad emas, biror vosita ekanligini yakunlab chiqishga bo'ladi. Taqvo ham ibodatlarning sababi, ham natijasi, ham sababi, ham g'oyasidir.